Mayib qilasanlarki bachani, ma. Ramazon aytib keldik eshigingizga, Xudoyim o'g'il bersin beshigingizga, oq tanga, ko'k tanga, chiqara qoling joyanga. Bo'ldi, pul beraymi? Ha. Pul. Ha, mana. Sir yo'q, pul sir yo'q. Taktikani o'zgartiramiz. Negina? Tangtasin. Ket degandan keyin. Ramazon aytib keldim eshigingizga. Xudoyim farzand bersin beshigingizga. Bo'ldi. 100 000. Eshigingizga, Xudoyim o'g'il bersin. Hozir bacham, hozir. Hozir pul beradi, точно. Mana bo'lsang, mana. Mana. O'zimiz usul. Bo'yni orqasida latta, bo'yni egalarini ko't katta.